Sizlar bilan bugungi videoda Redrock Fallout. Bugungi videoda yashab qolish uslubi. Ha, YouTuberlar, sizlar bugun sizlar bilan men Bugzet. Ya men o'zim emasman edi, Bugzet sherigim bor. Hozir o'yinga kiradi. Aytyapti. Hazar. O'yinga kiradi u ham. Va shu daraxt chopishgan. Va Давай, hozir kiraman. Va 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 Fanda o'chirib. Bolalar, biz kayf qilib Minecraft o'ynaymiz, kayf qilib judayam zo'r narsalar topamiz, super muper mega super olmoslar topamiz. Давай. Judayam zo'r bo'ladi. Hozir ham Bugzet ham o'yinga kiray deb qoldi. Ana Bugzet kirdi. Yo'qma, yo'q, aka ukamiz so'ta Bugzetga qaramiz. Mana qaranglar, 12 odam.